Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilar va Diyor do'koni obunachilari. Bizni Instagram profilimizga ko'plab savollar berilyapti. Toshli sumkalarni обзор qiling va narxlarni esa zo'r narxlarda qo'ying deganlar uchun Diyor do'koni trend bo'lsa trend qilib, o'sha toshli modellarni arzon narxlarda chiqaramiz. Qani, ketdik. Xo'sh, Alexander Wang, mana shunaqa modellarimizni bizning do'konimizdan 100 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin va esa kattaroq modellarni 90 ming so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. 90 ming so'mdan, ha, aytgancha, bular esa hammasi Xitoy фабричный bo'ladi va qolgan toshlilarni ko'rsatib o'tamiz. Mana shunday bir-biridan chiroyli modellarni esa 100 ming so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin va esa mana shunaqa turlicha modellarni esa 110 ming so'mdan kelib xarid qilishingiz mumkin. Qolgan modellarni ham arzon narxlarda sizlar uchun, obunachilarimiz uchun ajoyib narxlarda chiqarib beramiz. Bizni kuzatishda davom eting.